Mamlakatimiz taraqqiyoti yo'lidagi islohotlar samaradorligini oshirishda mahallaning o'rni va mavqei yuksalib bormoqda. Ayni jarayonda amaliyotga joriy etilgan mahalla beshligi tizimining faoliyati bu boradagi ishlar ko'lamini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarishga xizmat qilayotgani bilan yanada ahamiyatli. Bugungi kunda obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida hududlarda profilaktika inspektori hamda beshlik a'zolar hamkorligida ish tashkil etilayotganligi xalqimiz farovonligini ta'minlash hamda huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olishda muhim jihatlardan hisoblanadi. Katta leytenant Sobirjon Iminjonov ham Andijon shahridagi ishchilar mahallasida 3 yildan buyon profilaktika inspektori vazifasida ishlab kelmoqda. Har kuni u xizmat uyidan chiqib to'g'ri ichki ishlar organlarining 24 sonli tayanch punktiga kirib boradi. Xizmat xonasida hujjatlarini tartibga keltirib, ishchilar mahalla fuqarolar yig'ini binosida rais Zokirjon Ibrohimov, xotin-qizlar faoli Jamilaxon Darvishova, hokim yordamchisi Botirjon Abdullayevlar bilan fuqarolarga ijtimoiy, tibbiy, iqtisodiy, huquqiy va boshqa turdagi yordamlarni ko'rsatish borasidagi faoliyatlarini tahlil qilib, yangi ish kuni rejasini belgilaydilar. Bu esa avvalo mahalla fuqarolar yig'inida obod va xavfsiz muhitni yaratish va ta'minlashga asos bo'lib xizmat qiladi. Shundan so'ng faollar ishni mahalladagi 1000 dan ortiq xonadonda istiqomat qilayotgan aholining dardi tashvishlarini o'rganish va muammolarga yechim topishga kirishadilar. Dastlab bir necha yildan buyon yakka yolg'iz yashayotgan Anvarjon Umirovning holidan xabar oldilar. Anvarjon akadan hol ahvol so'rab, muammolariga quloq tutdilar. Hududning patronaj hamshirasi Feruzaxon Nizomova esa uning sog'ligini tekshiruvdan o'tkazib, kerakli tavsiyalarni berdi. Jarayonda Anvarjon aka faollardan joriy yil uchun yer mulk solig'idan qarzdorligi bormi yoki yo'qligini bilib berishlarini so'rab murojaat qildi. O'z o'rnida faollar uning fuqarolik pasportini olib, qisqa muddatlarda ma'lumot yetkazilishini bildirdilar. Shuningdek, beshlik a'zolari mahalladagi G'aniyevlar xonadonida bo'lib, ularning yordamga muhtoj farzandlarini yo'qladilar. Barcha bir bo'lib, bolajonga salomatlik va yurtimizga tinchlik tiladilar. Mahalla beshligi a'zolari tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash orqali yangi ish o'rinlarini yaratishga alohida e'tibor qaratmoqdalar. Birgina misol: tadbirkor ayol Nodiraxon Mamajonova hududda tikuvchilik sexi faoliyatini yo'lga qo'yib, mahalladagi 7 nafar xotin-qizni daromadli ish bilan ta'minladi. Hozirda tadbirkor ish ko'lamini yanada kengaytirib, ko'plab mahalladoshlarning bandligini ta'minlash harakatida. Albatta, bu mahalladagi ko'plab xonadonlarga daromad olib kiradi. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida mahalla beshligi tavsiyasiga asosan ayollar daftariga kiritilgan 147 nafar xotin-qizga 900 ming so'mdan moddiy yordam, 3 nafariga esa uy olish uchun 32 million so'm subsidiya mablag'i ajratildi. Mahalladoshlarni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash borasida chora-tadbirlar asosida ish tashkil etilayotganligi yutuqlar omili bo'lyapti, desak mubolag'a bo'lmaydi. Xizmat hududum Andijon shahrining markazida joylashgan bo'lib, 10 gektar hududni o'z ichiga oladi. Hududumda 16 ta ko'p qavatli uylar, 16 ta davlat tashkiloti, 2 ta bolalar bog'chasi, 1 ta ta'lim muassasasi, maktab va 1 ta kollej mavjud. Xizmat hududumda 10 ta asosiy ko'cha mavjud. Ularda jinoyatchilik va huquqbuzarlikni oldini olish maqsadida kameralar o'rnatish, qo'riqlash xizmatining punktlariga ulash bo'yicha keng qamrovli ishlar olib bormoqdamiz. Bundan tashqari, mahalla beshtaligi bilan jinoyat qurboni bo'lishi mumkin bo'lgan fuqarolarga xulosalar berilib, ular bilan uyma-uy yakka tartibda profilaktik ishlar olib borilib, ularga qo'ldan kelgancha ko'mak berib bormoqdamiz. Hududiy profilaktik inspektorlar berilgan, profilaktik inspektor yordamchilari shtatlari mavjud. Menda ham profilaktik inspektor yordamchi Shohrubey ismli yigit mavjud. Bu yigit bizga berilgan qulayliklari bir qancha, jumladan 2023 yil hisobidan bir necha marotaba huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olib qolish maqsadida menga berilgan axborotiga tayangan holda tekshirilganda haqiqatdan jinoyat qurboni bo'lib qolishi mumkin bo'lgan fuqarolarda oldini olib qolindi. Aytish joizki, profilaktika inspektori Sobirjon Iminjonov, yordamchisi Shohruh Mirzo Hasanov va inspektor psixolog Oybek Oripov bilan aholining tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash, huquqbuzarlik va sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni oldini olishda hamjihatligida ish tashkil etilayotganligi alohida ahamiyatga ega.
Hozirgi kunda Andijon shahar 2-son IB bo'limi profilaktika inspektorining jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchi lavozimda ish faoliyatini olib boryapman. Bu xizmat faoliyatimda shu narsani tushundimki, ichki ishlar xodimlariga osonmasligini, bu qadar mas'uliyatli vazifa ekanligini men o'zim boshimdan o'tkizdim. O'zbekiston Respublikasiga qo'limdan kelgancha sadoqat bilan xizmat qilaman. Shuningdek, xodimlar hududdagi ta'lim muassasalarida bo'lishib, yoshlar bilan doimiy muloqotlarni yo'lga qo'ygan. O'quvchilar bilan suhbatlar davomida yoshlar uchun ilm olib, kasb-hunar o'rganish muhim jihatlardan ekanligini alohida ta'kidlaydilar. Bemaqsad yurish, kattalarning pand-nasihatlariga quloq solmaslik, huquqbuzarlik va jinoyat sodir etish yo'liga kirib qolishga sabab bo'lishini misollar asosida tushuntirib o'tadilar. O'quvchi yoshlar esa ustozlaridan munosib ta'lim-tarbiya olib, yurt ravnaqiga munosib hissa qo'shadigan farzandlar bo'lib voyaga yetishlarini bildirdilar. Bu kabi samimiy muloqotlar voyaga yetmaganlar, yoshlar o'rtasida har qanday salbiy holatlarni oldini olishda muhim o'rin tutadi. Biz ham Sobirjon Eminjonovning yurt tinchligi va osoyishtaligi yo'lidagi xizmatlarida omad hamda oilaviy baxt-saodat tilaymiz.